Qaysi javondan sizlar himoya qildingizlar? Qaysi javonni nazorat qildingizlar? Qaysi organi davlatiga bordingizlar, birodar? Bu taassub emas, bu meni o'zbek bolamni tavonoligi bor, ilmi bor, mantiqi bor. Bu joyga maydon bor. Agar mantiqi, ilmi baland saymera bo'lib o'ltirin, darg'ayrat o'zimni ko'zimga kerak degan. Men bir yigit 5 yil bo'ladi chopaman, bitta so'ramaydi, o birodar. Bir o'z Kobulni bir chetiga etilofi filoni filoni deb tuzatadi, haqqini oladi. Biza shuncha katta qam, shuncha katta buyuk qam, qaysi yigitni oldiga bordingizlar? Qaysi pantunga aynaldingizlar? Mana bu filoni, seni tiling filoni ekan, bachim. Men bilaman, sizlar bilasizlar, tillaringiz mana bu filoni filoni yaxshi bilayotgan odamsizlar. Va lekin sizlar bu xizmat emas degan. Bir odam o'zi bilmoq xizmat emas, mardimga bildirish kerak. Amalga oshsin, shu gaplar amalga oshsin. Bir sho'ro tuzaladi, nihod tuzaladi, sozmon tuzaladi, narsa bo'lsa, oshsin. Va o'rganoy davlatdan basurati jiddiy nazorat bo'lsin. Meni o'zi Faryobda o'zini kadri ko'p bola, bilayotgani ko'p bola. O mostarlar bir o'zi yotibdi. Kobuldan kelib bu joqqa vazifa oladi mostar, ustod birodar, men o'zimni mostarim bor. O'zimni bilayotganim bor. Himoya qilolmaysizlar, qo'yinglar maydonda yana bitta kelsin. Bu nima oladi? O'ltiringlar bir joyga, yig'ilinglar. Javon ham har yoqqa, birtasi filoni yoqqa deb ayryaptilar, birtasini filoni yoqqa, birtasini pulman, birtasini allatotdilar, birtasini zo'rman. Avvalisi o'zim sado chiqara olmayman, zo'r degan. Meni eltib amniyatga tashlasa, meni bitta bitta himoya qila olmaydi. A meni bitta sarayni ustiga to'xtatib, damni qaytarsa, kim meni keynimga kelib to'xtaydi? A bir bir sho'ro bo'lsa, bir sozmon bo'lsa, men menga undan jasorat, himmat topiladi. Men aytaman, bir o'z meni tutsa, atman keynimdan kelayotgan bor. Tobakay bunday bo'ladi. Bu gapoy tashrifotini yig'inglar, qo'yinglar, shu amalga oshiringlar. Millat tabo bo'ldi. Tilimizdan ham himoya qilinglar, haqqimizni ham olaylik degan. Tobakay haqqimizni mardimlar olsin, kelsin kissasiga ursin, biza o'ltiraylik. A men dozzadan forig' bo'linman, pantun o'qiyman. Bunga tahsil qilaman deyman, bu joqqa burs keladi, birta ne e'loni bor, ne digasi bor. Bir o'z agar sho'rom bo'lsa edi, bir o'z sozmonim bo'lsa, qo'mondonlikka boradi, aytadi, "O birodar, qo'mondon amni qayerdansan? Bu joqqa millat bor, javon bor, qadr bo'laman deb o'ltiribdi, mardumiga xizmat qilaman deb o'ltiribdi. Sen nima deb damni xato olasan, yig'asan, barasan u joqqa o'zingnikini? Qaysi nechta kadr nizomlaringiz bor? Nechta bordi? Menga bir tani ko'rsatinglar. Bundan kerak emas, Faryobimga ko'p ola bordi. Nima shu Faryobimdan bo'lmaydi? Bir o'z sozmonim bo'lsa, men o'zim bo'lsam, sadomni chiqaraman. Boraman, bu birodar. Sen davlatsan, qabul. Sen ebaribsan, qabul. Men o'zimniki bor, o'zimniki o'zimga kerak. A meni tom ustimda ustini qorini bir amsa ham artmaydi, men o'zim artaman. O'zim vatanimga xizmat qilaman. Har vaqt men bo'lmasam, sen ebarsay. Bu narsalarga ko'p bola jiddiy amal qilish kerak. Gaplarni yig'ib qo'yish kerak, shu amalga oshish kerak. Faqat ham har o'ltirishgan ish tashrifot ekan. Tashrifoti gaplar, gaplar, gaplar. Xudo qilsinki amalga oshsin, ko'pdan ko'p kechiringlar agar bir ishtibo bo'lgan.